O'zbekiston va Fransiya ikki davlat o'rtasidagi o'zaro hamkorlik aloqalari ko'lami keyingi yillarda tobora kengayib, iqtisodiyot, ta'lim, fan va madaniyat sohalarida yuqori natijalarga erishilmoqda. Ayniqsa, ta'lim tizimidagi aloqalar yangi bosqichda davom ettirilayotganligi ahamiyatlidir. Samarqand shahridagi 43-chi umumta'lim maktabi fransuz tiliga ixtisoslashgan bo'lib, muassasada ta'lim sifatini oshirish, o'quvchilarga yuqori darajada ta'lim berish, o'qituvchilarning pedagogik mahoratini oshirish borasida yillarda ushbu davlat bilan hamkorlikda salmoqli natijalarga erishilmoqda. Mazkur ilm maskani 2021-2022 o'quv yilida 4 milliard so'm mablag' hisobiga kapital ta'mirdan chiqarilib, o'quvchilarni zamonaviy ta'lim olishi uchun zarur sharoitlar yaratildi. Ayni paytda ushbu ta'lim muassasasida 1361 nafar o'quvchilar ta'lim olishadi. Ularga 73 nafar jonkuyar o'qituvchilar saboq berib kelishmoqda. Farzandlarimizning xorijiy tillarni bilishi hayotning o'zi taqozo etmoqda. Prezidentimizning chet tillarini o'rganish tizimini yanada takomillashtirish, chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida o'quvchilarimizga chet tillarini mukammal o'rgatish, ularning chet tiliga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish kabi dolzarb masalalar turibdi. Bizning maktab fransuz tiliga ixtisoslashtirilgan. Hozirgi kunda Fransiya elchixonasi bilan chambarchas aloqada faoliyat olib bormoqda. Samarqand davlat chet tillari instituti bilan shartnoma tuzilgan va har juma kunlari Samarqand davlat chet tillari institutidan professor o'qituvchilari kelib, o'qituvchilar bilan seminar, trening darslar, uchrashuvlar tashkillashtirib boradi. Bundan maqsad o'qituvchilarimizning bilim saviyasini yanada oshirish. 5 nafar o'qituvchilarimiz Fransiya davlatida malaka oshirib kelishgan. Maktabda chet tilini o'rganish uchun sharoitlar yaratilgan. Maktabning o'zida 6ta elektron doskaga egamiz. Bu har bitta chet tili xonasida boshlang'ich sinf xonalariga elektron doskalar bilan o'qituvchilarimiz o'quvchilarga tahsil berib kelmoqda. Bu bilan internetdan foydalanib, shu internetdagi yangiliklardan foydalanib o'quvchilarga ta'lim tarbiya berib kelishmoqda. Maktabda Samarqand davlat chet tillar instituti, Samarqand davlat universiteti bilan o'quv uslubiy va ilmiy amaliy hamkorlikni amalga oshirish hamda ta'lim sifati va samaradorligini oshirish maqsadida hamkorlik shartnomalari ham tuzilgan. Fransuz tili fakultetida o'qiyotgan talabalar o'z amaliyotlarini ushbu maktabda o'tkazishmoqda. Shu maqsadda maktabda 12 ta fransuz tiliga ixtisoslashtirilgan sinflar tashkil qilingan. 2018-yil bu yerda fransuz olimi Lucien Kerenning nomi berildi. Mana shunda keyin maktabimizga ko'plab Fransiya olimlari, xalq arboblari, davlat arboblari tashrif buyura boshladi. Bu albatta maktabimizdagi o'quvchilarni, o'qituvchilarni ishtiyoqini yanada ko'tardi. Ko'plab shartnomalar tuzildi. Ko'plab ustozlarimiz Fransiya mamlakatida bo'lib kelishdi, malaka oshirishdi. Har hafta bizlarda Fransiya davlatdan keladigan mehmonlar bor. Ular kelib o'z tajribalarini ustozlarimizga tushuntirishadi, darslarga kirishadi. O'quvchilarimiz bilan suhbatlashadi. Bu esa ustozlarda va o'quvchilarda motivatsiya kuchini beradi va ular bilan o'sha aynan gidlik olib borilishlari va ular fransuz tilida bunday erkin suhbat qurayotgan o'quvchilardan hayratlanishdi. Ularda hali muayyan bir yoshga yetmaganligi sababli hech qanaqa sertifikatga ham ega emas va ular hayrat bilan juda ham til mukammal o'rgatdilar ekan deb maktabimizga ham tashrif buyurishdi. 2018-yilda maktabga fransiyalik taniqli tarjimon olim, tarixshunos Lucien Keren nomi berildi. Maktab o'qituvchilari muntazam ravishda tuzilgan hamkorlik shartnomalariga ko'ra Fransiya davlatida malaka oshirib qaytishmoqda. Yevropaning bir qator davlatlarida asosan Fransiyada bir necha bor bo'lib, 10ga yaqin shaharlarda ularda ta'lim jarayoni, ulardagi metodlar haqida o'rganib, ma'lum miqdorda hozirgi kunda mana shu faoliyat jarayonida orttirilgan tajribalarni maktab o'quvchilari bilan birgalikda yangi metodlar asosida ularga o'rgatishga intilyapmiz. O'quvchilarda ilmga bo'lgan intilishi yanada rivojlanyapti. O'quvchilarda mana shu fransuz tilini o'rganishga bo'lgan ishtiyoq yanada oshib bormoqda. Amir Temur davrida ispan elchisi kelgan Ruy Gonsales de Klavijo mana shu Amir Temur hayotiga, saltanatiga oid juda mashhur kitob yozgan. Aynan o'sha kitobni Lag'ud do Samarqand o'tang do'tam mehlon deb yozilgan, ya'ni Amir Temur davrida Samarqand yo'li, ya'ni buyuk ipak yo'li haqida yozilgan. Mana shu mashhur fransuz tarjimoni, tarixshunos Lucien Keren fransuz tiliga tarjima qilgan. Nafaqat Fransiyada, balki mana shu fransuz tilida suhbat gaplashadigan Shvetsariya, Belgiya,
Afrika'nın 10'a yakın devletlerde Lucien Kerendi bana şu tercümesi ve özü asas olan Lüti Muğid'i jurnalını onlar sevip okuydular ve bugün gününde Lucien Kerendi salmaklı işleri bana şu Temuriler devri Özbekler, Özbekistan'daki hayat bana şularda hamması Özbekistan'a kele etken haricilik mehmanlardı nihayette dikkatini tartadı ve turizmde rivojlanışı da juda muhim omil bo'lyapti. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, ushbu maktabda xorijiy tillarni chuqur o'rganish bo'yicha alohida tizim yo'lga qo'yilgan, ya'ni maktab o'quvchilari fransuz tilini qunt bilan o'rganishadi. Bu bo'yicha fan olimpiadalari, turli ko'rik tanlovlarda ishtirok etib kelayotgan maktab o'quvchilari yuqori marralarni zabt etishmoqda. Fransuz tiliga bo'lgan qiziqishim juda katta bo'lgani uchun fransuz tilini o'rganib kelmoqdaman. Hozirda shu daraja olish uchun tayyorlanib kelmoqdaman va olimpiadaga tayyorlanishni davom ettirib kelmoqdaman. Darsimizni asosi grammatika asosida o'tiladi va bundan tashqari biz grammatikadan tashqari bo'lgan qobiliyatlarimizni ham rivojlantirishga harakat qilamiz. Masalan, eshitib tushunish, o'qib tushunish, insho yozish va boshqa qobiliyatlarimiz. Yosh tarjimonlar guruhimiz bor. Biz bunda chet eldan kelgan mehmonlar bilan gaplashib va tajriba orttiramiz. Bunda bizga maktabimizdagi o'qituvchilar yordam beradi. Bundan tashqari yana biz Fransiyani madaniyatini, tarixini o'rganib kelmoqdamiz. Maktabimizda fransuz tilini o'rganish uchun deyarli barcha kitoblar bor va elchixonadan sovg'a qilingan kitoblar ham bor. Turistik firmalar bizga ko'plab Fransiyadan kelgan mehmonlarni yuborishadi va ular bizlar bilan muloqot qilishadi va ba'zi bir insonlar bilan yaqin bo'lib qoldik va ular bizga ko'plab kitoblar jo'natishdi. Bu bizni fransuz tilini o'rganishimiz juda katta imkoniyat yaratmoqda va yana o'tgan yili o'sha davlat tomonidan yoshlar forumi tashkil etildi va o'sha poliglot o'yini o'tkazildi va u yerda bizani maktab ham qatnashib sovg'alar olishdi. Har doim bayramlar tashkil qilamiz. O'quvchilar tomonidan qo'shiqlar, she'rlar aytiladi fransuz tilida va ajoyib sahna ko'rinishlarini ham qo'yib berishadi. Ma'lumot berilishicha, umumta'lim maktabining fransuz tili fani o'qituvchilari til bilish yo'nalishida S1 hamda B2 darajali sertifikatlarga ega. Bu esa o'quvchilarni xorijiy tillarni puxta o'zlashtirishga ham mustahkam zamin yaratadi. Maktab fransuz tilidagi adabiyotlar bilan ta'minlangan. Grant yutdim. Grant asosida Fransiyadan Pompelier shahrida 2 hafta malaka oshirib keldim. Malaka oshirish davomida ko'plab yangi bilimlarga ega bo'ldik, yangi metodlarni o'rganib keldik va maktabda hozirgi kunda darslarimizda amalda qo'llashga harakat qilib kelmoqdaman. 3 kun oldin yana bir bursiya konkursga qatnashib, konkursda yana g'alaba qozondim va men Samarqand shahri o'qituvchisi va Navoiy shahridagi yana bir o'qituvchi ikkalamizga grant asosida yutuq chiqdi. Bu yutuq asosida davlat tomonidan 1210 euro pul bizlarga ajratildi va biz Nitsa shahriga 2 hafta malaka oshirishga borishga yana imkoniyatga ega bo'ldik. Malaka oshirib kelganimdan keyin men yangi metodlarni qo'llay boshladim darslarda, ya'ni kompetensiyaga chuqur yondashadigan bo'ldim. Kompetensiya deb, ya'ni 5 usulda, yangi usulda dars o'tish bu ularni og'zaki nutqini eshitib, tushuntirish, o'qib, o'rganish, yozish, ya'ni insho va esselar, situatsiyalar yozishni o'rgatyapmiz bolalarga. Bundan tashqari grammatika, leksika va sintaksis kam yon bosadigan bo'ldik. Avval faqat grammatika va shu o'zimizni kitoblardan dars o'tadigan bo'lsak, hozirgi kunda juda ko'p usullardan foydalanyapmiz. Yangi va boy kitobxonamizdagi kitoblardan foydalanyapmiz. Bu kitoblarni bizlarga O'zbekistondagi Fransiya elchixonasi taqdim etmoqda. Mana yaqinda maktabimizga yangi attashemiz Serj Bellini kelib ketdilar. Birinchi marta tashrif buyurishlari emas, 2-3 marta tashrif buyurdilar. Hozirgi kunda o'qituvchilarimiz bilan mana o'kishini maslahatlaridan foydalangan holda dars o'tyapmiz. Yangi bizlarga taqdim etilgan kitoblardan foydalangan holda dars o'tyapmiz. Bundan tashqari, ko'pincha biz multimediyadan foydalanyapmiz. Yangi uslubga mos darslarni o'tishga harakat qilmoqdan. O'quvchilarimizni o'zlashtirishini olimpiada natijalaridan bilsa bo'ladi. 4 yildan beri faqat birinchi o'rinlarni egallab kelmoqdamiz. Samarqand viloyati va respublikalarda o'rin olib kelmoqdamiz. Bizlar maktabda fransuz tilida juda ham ko'p to'garaklar va qo'shimcha darslar tashkil etilgan. Shu to'garaklardan biri drama va teatr to'garagi hisoblanadi. Ana shu to'garak ishtirokchilari 2021 yil Frankofoniya xalqaro festivalida qatnashib, birinchi o'rin olishga muvaffaq bo'ldik. Biz bundan juda ham faxrlanamiz, chunki xalqaro darajadagi ko'rik tanlovlarda o'rin olish oson emas. Bizning maktab o'quvchilari va o'qituvchilari esa bu darajaga erishdi va mana bunday Malyer nomidagi teatr emblemasiga ega bo'ldik.
Yoshlar mamlakat tayanchi. Bugun ularning tashabbuslari, intilishlari, xorijiy tillarni puxta o'zlashtirishlari davlatimiz tomonidan tizimli ravishda qo'llab-quvvatlanayotgani har jihatdan e'troflidir. O'zbekiston yoshlarining bilim va salohiyatini to'la namoyon etish maqsadida yaratib berilayotgan bunday shart-sharoit va imkoniyatlar ularni hech kimdan kam emasligini amalda isbotlab, ulkan yutuqlarni qo'lga kiritib kelishiga asos bo'lmoqda. Bu shubhasiz yurtimizda olib borilayotgan yoshlarga oid davlat siyosati, ta'lim sohasida xalqaro hamkorlik istiqbollari nechog'li hayotiy ekanidan dalolat berib turibdi.